Nima san bo'lyapti. Gitaralarni alishtirish kerak bor, portlayapti hamma yoq. Mashinasini olib qo'yganmiz mana. Bemalol ko'rishinglar mumkin. Bu mashinani Buxorodan kirib keldilar, holatini ko'rishinglar mumkin. Mana mana shu holatda qabul qildik mashinamizni. Videolarni kuzatib boringlar. Bitayotgan holatlarni qo'yib boramiz. Ponni mashinamizni noldan yig'ib beramiz. Simlarni ko'ryapsizlarmi? Simlarni portlatib yuborishgan bor. Ahvolini qaranglar bilani. Voy, bu nima bo'lyapti bu? Nima san qilib tashashgan simlarni bor. Videolarni kuzatinglar, ko'rasizlar qilinayotgan ishlarni, bu yoq taraflarni ham mana ko'rishinglar mumkin. Simlari juda achinarli holatda. Salonni ichida simlar mana. Hammasi achinarli holatda yotibdi mana. Mana simlarning holati. Mana yana simlarni yechyapmiz motorni yatsakladan. Holatini qaranglar. Tag'in ham bu mashinalar yurganda bor. Portlab ketsa ham yuraveradi, bu Jiguli bor, joni baqyapti bu mashinalar. Simlarni qaranglar ahvolini. Tag'in ham bu mashinalar yuradi-da, joni baqyapti mashinani. Buni kompyuterlarni xohlagan joyidan kimga nima kerak bo'lsa uzib tashalganda mana. Holatini qaranglar. Nima san bo'lyapti. Gitaralarni alishtirish kerak bor, portlayapti hamma yoq. Gazdan yechib tashadi mana. Holatlarni ko'rishinglar mumkin. Mana shu holatni ko'rib olinglar, bitayotgan holatlarni ham qo'yib boramiz. O'pshi bitgan holatini ham ko'rsataman.